İşçi hizbi Britaniya parlamonunun aksariyet oranlarını kolga kirib katta farq bilan g'alaba kazandı. Bu Britaniya ve dünya için nimani anglatadi? Buyuk Britaniyada yangi hukumat va yangi bosh vazir qudratga keldi. Kari Stomar boshchiligidagi ishchilar hizbi umumiy saylovlarda g'alaba qozondi. 14 yil hukumatni boshqarib kelgan muhofizakor hizbi katta farq bilan mag'lub bo'ldi. Bu muhofizakor hizbining o'z saylov tarixidagi eng katta mag'lubiyati deb ta'riflanmoqda. Rekord sondagi vazirlar, jumladan yaqinda bosh vazir vazifasini bajarib kelgan Liz Truss ham parlamondagi o'rnini boy berdi. Liberalistlar parlamondagi aksariyat o'rinlarni qo'lga kiritgan. Muhofizakorlar hizbi rahbari bosh vazirlik lavozimidan iste'fo berdi. Sal oldinroq u mag'lubiyatni tan olib shunday degandi. To the country, I would like to say first and foremost, I am sorry. Birinchi navbatda men mamlakatdan uzr so'rayman. Meni kechiring. Men bu ishga borimni berdim. Lekin siz Birlashgan Qirollikda hukumat o'zgarishi kerakligi haqida aniq payg'on berdingiz. Va muhim bo'lgani siz bergan qarordir. Men sizni eshitdim, xafsalangiz pir bo'lganini ko'rdim va bu yo'qotish uchun javobgarlikni o'z zimmamga olaman. Kay Stomar bosh vazir sifatida Britaniya podshohi Charles 3 qabuliga kirdi va rasman bosh vazirga aylandi. Keyin u yomg'ir ostida to'plangan olomon qarshisida xalqqa murojaat qildi. If you voted Labour yesterday, we will carry the responsibility of your trust. Agar siz kecha Labour ishchi uchun ovoz bergan bo'lsangiz, biz mamlakatimizni qayta qurishda bildirgan ishonchingiz mas'uliyatini zimmamizga olamiz. Ammo siz ishchiga ovoz berdingizmi yoki yo'qmi, ayniqsa bermagan bo'lsangiz, men sizga to'g'ridan-to'g'ri aytaman. Mening hukumatim sizga xizmat qiladi. Siyosat yaxshilikka xizmat qildiruvchi kuch bo'lishi mumkin. Biz buni ko'rsatamiz. Biz Labour ishchi hizbini o'zgartirdik, uni xizmatga qaytardik va biz shunday boshqaramiz. Birinchi navbatda mamlakat, ikkinchi o'rinda hizb. Yangi bosh vazir Kay Stomar siyosatga bor yo'g'i 10 yil oldin oqlovchi o'laroq u uzoq yillik faoliyatidan so'ng kirib kelgandi. U Ingliston va Wales bosh qarorlovchisi ham bo'lib ishlagan. U inson haqlari bo'yicha ishlarda ko'p muvaffaqiyat qozongan. U saylovchilarga o'zining ishchi tabaqadan kelganini tez-tez eslatib turdi. Onasi nars, otasi esa ishchilar fabrikasida ishlab kelgan shaxs, asbob ishlab chiqaruvchi korxonada ishlab kelgan shaxs bo'lgan va oiladan birinchi bo'lib oliy ma'lumot olgan farzand bo'lgan. Kay Stomarning ikki farzandi bor va futbol ishqbozi. O'z hizbining eng yuqori pog'onasiga ko'tarilganiga qaramay, hali ham u dam olish kunlarida eski do'stlari jamoasi bilan to'p suradi. Keir Starmer Britaniya siyosatining eng yuqori pog'onasiga yetdi, lekin uning Downing Street'ga safari har doim ham aniq bo'lmagan. Keir Rodney Starmer 1962 yilda tug'ilgan. Uning ismi ishchi hizbining birinchi rahbari Keir Harding sharafiga qo'yilgan. U Surrey Kent badaliyalari chegarasida katta bo'lib, 70-chi yillarni voyaga yetish uchun og'ir yillar deya ta'riflagan. If you're working class, agar ishchi oilasidan bo'lsangiz, qarzdan qo'rqasiz. Ota-onam qarzga botishdan qo'rqishgan. Ular qurib yetgan narsani tanlashardi. Yosh Keir Starmer maktabda musiqa bilan jiddiy shug'ullangan. Yosh sotsialistlar a'zosi va havaskor futbolchi bo'lib, chap tomonda markaziy yarim himoyachi bo'lgan. Ammo u bilim yurtida huquq o'qishni tanlab, ko'p o'tmay qonunchilik sohasiga kirdi. O'z ishiga fidoi bo'lgan Starmerning qonunchilik sohasida obro'si katta bo'lgan. 2008 yilda u England va Wales bosh qarorlovchisi bo'lgan. 2015 yilda 52 yoshida uning ish faoliyatida burilish yuz bergan. Keir Starmer rasman saylandi. Keir Starmer London shimolidagi ishchi hizbining a'zosi bo'ldi. 2020 yilda Keir Starmer ishchi hizbining rahbari bo'ldi. U COVID pandemiyasi paytida uyida lavozimni qabul qilayotgan jarayoni videotasmaga olingan.
Shubhasiz, men bu vazifaning miqyosini tushunaman. Dastlabki rahbarchilik paytida u sezilarli to'siqlarga duch kelgan. Starmer saylov orqali Hartlepool bandargoh shaharchasida Boris Jonsonning muhofazakor hizbi, ishchi hizbi ustidan g'alaba qozonganidan 2 yil o'tib, lavozimdan ketishni o'ylab ko'rgan. Ammo u o'z lavozimida qolgan. U ishchi hizbining chap tomonini egalladi. Ko'pincha qattiqqo'l siyosat olib bordi. Siyosatlar bekor qilinib, Korbin vaqtincha vazifasidan ozod bo'lganida Britaniyada vatanparvarlik tuyg'usi olqishlangan. Umumiy saylov kampaniyasi boshlanganida ishchi hizbining shiori oddiy o'zgarish bo'ldi. Keir Starmerning yondashuvi ehtiyotkorlik bilan bo'lgan, lekin uning qanday siyosat olib borishi haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'ldik. Men o'zimni sotsialist deb ta'riflardim. U Britaniya tarixida ishchi hizbining 7-chi bosh vaziri bo'ldi. Keir Starmer ushbu martabali lavozimning oilasiga ta'sir qilish ehtimoli haqida gapirdi. I am worried about my children. Men farzandlarim uchun xavotirdaman. Bu ehtimol ularni qanday himoya qilishimiz to'g'risida meni o'ylantiradigan yagona narsadir. Ba'zilarda haligacha yangi bosh vazir haqida savollar bor. Kelgusi haftalar va oylarda ularning ayrimlariga javob olish mumkin. Lekin inkor qilib bo'lmaydigan narsa shuki, u bir necha yil avval ko'pchilik imkonsiz deb o'ylagan ishni amalga oshirdi. U ishchi hizbini muxolifatdan hokimiyatga olib keldi. Hamkorim Firuz Rahimi Britaniya parlamoni qarshisida jarayonni kuzatmoqda. Hozir u biz bilan jonli aloqada. Demak, Firuz, nimalar bo'lyapti? Demak, siz aytib o'tganingizdek, Keir Starmer Downing Street'da, ya'ni bosh vazirning maqomida bo'lgan suhbatidan keyin hali qachon bu yerda qudratni ishchilar hizbiga topshirish jarayoni boshlandi va Keir Starmer tushdan keyin o'z kabina a'zolarini tayinlashga harakat qiladi. Albatta, eslatib o'tishim kerak, ular birinchi jalasasini esa erta shanba kuni rejalashtirgan. Keir Starmerning asosiy so'zlari esa bergan va'dalari asosida iqtisodiy barqarorlikni mamlakatga qaytarish va shunga o'xshash ichkarida bo'lgan aholining iqtisodini biroz qiyinchiliklarini osonlashtirish va shunga o'xshash sog'lim xizmati ustida bo'lgan bosimlarni kamaytirish va ayniqsa yangi uylarni qurish, yangi ma'lumlarni ishga solish kabi va'dalarga edi va asosiysi esa ayniqsa Afg'oniston bilan ham biroz bog'liq bo'lgani esa bu noqonuniy muhojirlarni oldini olish uchun maxsus chegara kuchlarini tayin etish edi. Albatta, eslatib o'tishim kerakki, Keir Starmer katta g'alaba bilan muvaffaqiyat qozonar ekan, dunyo davlatlari ham allaqachon, rahbarlar ham Keir Starmerni mana shu muvaffaqiyat bilan tabriklagan, ayniqsa Fransa jamhur raisi va shunga o'xshash NATO boshliqlari va Yevropa boshliqlari va Hindiston bosh vaziri ham yaqindan ishlashga harakat qilishini aytganlar. Lekin Keir Starmer aytganday kutib o'tirmaydi va ishlarni boshlaydi va uning hukumatiga g'alaba bilan, katta g'alaba bilan muvaffaq bo'lgan ham bo'lsam, muammolar ko'p. Demak, mana shu muammolar haqida men hozir batafsilroq Atiq Matin meni yonimda suhbatlashmoqchiman. Mana endi birinchi bo'lib ichkarida muammolardan suhbatlashsak, nima muammolarga duch kelyapti? Rahmat, Raib sahab. Chunki o'zingiz ko'rib turibsiz, qulon Britaniyada parlamoni saylov bo'lib o'tdi. Unda 650 havzada taqriban nima muammolar bilan duch kelyapti mana endi yangi hukumat? Albatta, bu yerda muammolar buki, o'sha Brexitdan ayrilgandan keyin judo bo'lgan, Italiya Yevropadan judo bo'lgandan so'ng va ayni zamonda bu 2019'da bu COVID-19 ham bunisiga keldi. Buning uchun turli bo'ronlarga Britaniya duch keldi va 14 yil Rishi Sunak yo hizbi muhofazakor hizbi ushbu jarayonda shu bo'ronlar bilan mujodala qildilar va ayni zamonda shu tavarrum ham ayni bularni davriga taqriban 11% darajasi yuqori ketgan edi. Mana Rishi Sunak taqriban 20 oydan beri hozirgacha ham sadrazam bo'lib kelmoqda. Endi mana bu intixobotda endi mana bu raqibiga boy berdi. Bunga tavarrumni 11% dan, ya'ni iqtisod asosiy
البته اقتصاد من کرب ترسیز که بحران آزر هم شو 11 فایز دن 2.3 فایز گه پسکت شکن اونان دشقره بزده البته برطانیانی برچه هیچکی قینچلیگ لاره با خصوصا آموی خدمات ساحس ده که تا قینچلیگ لاره با خصوصا سطح زندگی مردم حاضر او حد دیم است که ملت قانق ترسه شنگ اوچون بو ینگ حکومت بو Keir Starmer hukumatı endi toza tashkil bo'ladi. Bunga buni rejasi shundaki bizlar o'sha ommaviy xizmatni yuksaltiramiz va buni yuqori darajada ko'taramiz va tashqi sarmoyagozlarni bo'lgan xususan Italiya Yevropaga bir sizlar o'sha suvlatlarni ijod qilib tashqi sarmoyagozlikni bo'lga yotqizamiz va bilohira o'sha iqtisodni kuchaytiramiz va boshqa tomondan masala muhojirat bir katta muammo. Shu masalaga so'ramoqchi edim. Chunki masalan qarang, o'tgan yilga ko'rsangiz, ayniqsa shu noqonuniy boshpana izlovchilar Lomonch kanali orqali juda ko'p kelgan, ularning ichiga esa afg'onlar eng ko'p darajada. Demak, Rwanda oldingi hukumat kampaniyalar jarayonida boshpana izlovchilarni Rwandaga yuboramiz, darxvastlarni o'rga ko'rib chiqamiz degan edi. Keir Starmer ishchilar esa buni bekor qildi. Va yangi chegara maxsus kuchlarini tuzatamiz deb aytgan. Sizning nazaringizga bu muhojirlarning kelishini to'xtatamiz deysiz ayniqsa? Albatta, burga bu yangi hukumat ham bir sizlar tadbirini olgan, unda emas ki faqat Rwanda qaziyasini burga to'xtatsalar va Rwanda qaziyasini albattaki to'xtatadi, lekin aksincha boshqa tomondan bu marzga chegarani bir veja neyrularni burga trening berib, burga faqat qochoqchilarni ushlash va ulardan jilovgarlik qilish uchun va hamda muhojiratni oldini olish uchun o'rga tadbirni marzga bo'lga barqaror qilmoqchilar. Bir tavadalardan shu ediki, aksil terror kuchlari bilan birgalashib, ayniqsa qochoqchilarga qarshi ham amaliyot olib ketishini aytgan edi. Sizning nazaringizga bu qanchalik masalan ta'sir qo'yishi mumkin deb o'ylaysiz mana endi? Albatta, endi buni kelajakka ma'lum bo'ladiki, bular qancha va'da berishi bilan o'sha amalga ijro etilishi qancha bir-biriga match qiladi, uni oyindagi bizlar ko'ramiz. Vali hozirgacha bu muvaffaqiyatga erishmadi, lekin rejissorlar ham ko'p kuchish qildi bu masalani. Masalan, Rwandani faqatriki bir point sifatiga o'ziga kampaniya jalb etish uchun bu pointdan istifoda qilardi deb bu raqibi aytardi. Al endi buni ko'ramiz, qana oyindagi bu nima tasdim oladi. Barnomay badini ham o'zi bu yangi hukumat rahbari ham kelajak barnomani aytganki, bizlar buni birdaniga amalga qilolmaymiz, balki silsila va silsila buni amalga qilishga urinamiz deganlar. Ikkinchi asosiy masalasi mana endi Keir Starmerni qo'shni davlat dunyo davlatlari bilan aloqalari masalasi bor edi. Albatta, eslatib o'tgan Ukraina bilan berilayotgan yordamga harakat qilamiz va masalan Falastin va Isroil orasida ham otash kesimga tarafdor deb aytgan. Umuman olganda qanaqadir qattiq sharoit u dunyoda bo'lganini eslatib o'tgan. Shunday, ayniqsa albatta tashqi polislariga bularni fikrlari taqriban mushobi mushtarak fikrlari bor. Masalan, qazi Falastin bor, qazi Ukraina bor, buhroni Ukraina hozir ham bular bu yangi hukumat ham bu Ukrainaga ko'maklarimizni davom etamiz va qazi Falastin ham ehtiyotlik bilan harakat qilyaptilar ki bu bir royhali siyosi unga topilsa va bilohira qazidagi g'azza royhali siyosi bilan hal bo'lsa degan masalaga ta'kid etgan va uchinchi masala ki yangi hukumat ham Amerika siyosati bilan birga medalist medalist mamlakatlar xususan Eronni ustiga bir sizlar fishonlarni ketiramiz degan gaplarni ta'kid qilganlar. Rahmat. Albatta, eslatib o'tishim kerakki, Britaniya Afg'oniston xususida ham Keir Starmer afg'on muhojirlarini Afg'onistonga bu sharoitda yuborilmasligi haqida so'z yuritgan edi va ayniqsa Taliban bilan ham taomil bilan munosabat ko'rsatilishini eslatgan edi. Albatta, Britaniya Taliban Afg'onistonga kelganidan keyin Kobuldagi elchixonasini yopgan, lekin Dohada Taliban bilan muomala qiladigan, shunga o'xshash muzokaralar olib boradigan maxsus bir Afg'oniston bo'yicha maxsus vakilni tayin etgan. Va albatta ular qizlarning, ayniqsa Afg'onistondagi qizlarning maktabga bora olmasligi masalasida ham Keir Starmer to'xtab o'tgan va ularning qayta maktabga borishiga ruxsat berilishini ham so'rab kelgan.